mana jugli so'rayotganlarga mana 11 lada mana balonlarim novinka balonlar mana bagaj metani bor ekan mana temir metan mana ko'ramiz yili 85 dedi-da 80-inchi yil 22 million kelishtirib beradi agar savdolasiz 06 torpedalar qo'yildi sizlarni yangida qiziqasiz mana o'zi ko'rinib turibdi salon joyiga salon joyiga sixonlari bor aka buni qayeri sal bunday kraska yegan joyini kraska sepganmi shunday yuqori kraska qilgan kraska degan narsa shuyerga mana nomeringizni ayting aka nomeringizni nomeringni ayt o'zingizni nomering ichkari egansan 99lik 031 1351 11 oq varianti yili 77-inchi yil ekan 1977-inchi yil ancha muchamizdan katta lekin yuribdi mana u mana tut bilan ushiladi ayozlari metani bor mehr berilgan moshi mana salonlar rezin mana yopilishiga qarang e'tibor qiling mana ochilishini qarang mana bittada ochiladi salon $22 million deyapti aka kelishtirib beradi salonni toza moshina aybi nima buni tagi bo'lsa aytvor yo'q a nomeringizni ayting 99lik 422 7590 mana bu qora sveti yili 83-inchi yil ekan bu ham 22 million deyapti kelishtiradi mana buni 8 diskalari bor ekan aylantirib olay ochilishni qarang bittada ochiladi salon endi bularni probegi kraskasini so'rash shart emas qiyin masala kraska tegmaganini topish yoki kam yurganini topish yaxshi moshina nomeri 97lik 842 14 94 mana yana bittaning 11 lada yili 81-inchi yil 22 million deyapti kelishtiradi buni temir metani bor mana buni ham ko'raylik chiqan bu yopiq ekan buyog'ini oldi deb tutamiz ichini yopilgan ekan luklari bor ekan mana mayindaanlari zo'r moshina nomerda 99lik 620 616 06 juguli yili 2000-yil ekan
yangi ekan. 30 million deyapti, kelishtiradi. Salonlarni ko'rsatdi. Mana ochilishni qarang. Ehtiyot ochiladi. Salonlar. Magnetofon ham. Mana pulti ham bor edi. Nömeri zaten ki? 91'lik 96-0200 91'lik 96-0200 07'ti yıl 2008 yıl 35 milyon da yaptılar geliştirdi. Yani balonlar eshit ochilishi bu yoqma kechkari bittada ochiladi. Mana rezinlari salon mazaka zo'rmisiz? Yigirma. 45-55. Bu gazi bor-a? Mana yana bitta 11 Jiguli. Yili 78 yil ekan. Temir metal. Gazi bor. 65 talik temir metalni bor ekan. Mana chiqollari. Keliştiradi. Nömeringiz? 99'lik 377 377 48-86 48-86. Bu nima aybi bor? Ochish aytib. Aybi motor filtri salinib ketgan, shuni almashtirsa bo'ldi, boshqa aybi yo'q. Motor salinligini almashtirish kerak. Motor qilingan nechinchi yil motorni o'zi? Motorni o'zi 11 2011 motorni o'zi 2011 yil ekan. Yo'q, 11 qilinmagan, yaqinda qilingan, 8 oy bo'ldi qilingan. Motorni yili 2011. Nomeri 11. Mana shu bo'lak 06. 89-yil. 89-yil ekan. 25 million deyapti, kelishtiradi mana. Azvaloni bor. Mana zapaska. Ha, ochilish tarixi. Ana bitta da ochiladi. Mana mehr bergan. Bu mehr beradigan odam endi qiymaydi mashinada, chiroylaydi. Mana. Nima chiqdi? 5 talik korobka. Ha, yana nimalari bor? Yana salon 100%. Ya, salon chetki bo'lib turibdi. Koja qilingan. Nomerda aytdi. 91'lik 575 96-98 96-98 Mana. Mana. 02 furgon 76 yil. 76 yil. Mana dokument qilinganmi bagaji? Hamma narsasi. Dokument qilingan. Temir metani bor ekan mana. Salonlar
22 milyon deyapti ki. Kami bor. Ettan motor galopka yangi bosilgan. 4 ta bolon yangi bosilgan. Chiqol poliga yangi qilingan. Chiqol poliga yangi metan galopka 4 ta bolon yangi qilingan ekan. Aybi nima? Ayb bormi? Yo'q aybi. Nechi pul? Ya 22 million dedingiz-a? Nomerini shu 90lik 267 14 74.